Bismillahirrahmanirrahim. Hadisler Gülbağı. Bolalar üçün hadisler. Üçüncü hadis. Resulullah'ın aytkanlarını bajaramız. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أمرتكم به فخذوه وما نهيتكم عنه فانتهوا رواه ابن ماجه أبو هريرة رضي الله عنه دن روايات رسول الله صلى الله عليه وسلم dediler Men sizlarga nimani buyurgan bo'lsam, bas o'shani olinglar. Sizlarni nimadan qaytargan bo'lsam, bas undan qaytinglar. Ibn Majah rivoyatlari. Hurmatli bolalar, biz o'tgan hadislardan bilamizki, Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi va sallamni yer yuziga elchi qilib yuborgan. U kishiga islom dinini o'rgatgan va bu dinni odamlarga yetkazishni buyurgan. Payg'ambarimiz Allohning buyrug'ini to'liq bajarganlar, Alloh taoloning dini islom qanday bo'lsa, uni o'shandagicha xalqqa yetkazganlar. Islomdan biror narsani kamaytirmaganlar yoki unga o'zlaridan biror narsani qo'shmaganlar. Payg'ambarimiz bizga nimani buyurgan bo'lsalar, o'sha ishni Alloh ham buyurgan bo'ladi. Alloh buyurgan ishni farz deyiladi. Farzni bajargan odamga savob, bajarmaganga gunoh yoziladi. Shuning uchun payg'ambarimiz men sizlarga nimani buyurgan bo'lsam, bas o'shani qilinglar deb aytdilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bizga nimani buyurgan bo'lsalar, demak o'sha ish albatta foydali bo'ladi. U ish bizning ko'nglimizga yoqmasa ham biz qilaverishimiz kerak. Rasululloh bizni nimadan qaytargan bo'lsalar, o'sha ishdan Alloh ham qaytargan bo'ladi. Alloh va Rasululloh qaytargan ishni harom deb aytiladi. Harom ish juda ham yomon va zararli bo'ladi. Kim harom ishni qilsa, gunohga botadi. Va oxiratda do'zaxga tushadi. Shu sababli Rasululloh sollallohu alayhi va sallam men sizlarni nimadan qaytargan bo'lsam, bas o'shandan to'xtanglar deb aytganlar. Payg'ambar alayhi salom bizni nimadan qaytargan bo'lsalar, o'sha ishni tashlashimiz shart. Agar o'sha narsa bizning nafsimizga yoqib turgan bo'lsa ham, uni qilmaymiz. Chunki payg'ambarimiz qaytargan ishlarning hammasi zararlidir. Islomda Alloh taoloning buyruqlaridan tashqari Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning o'zlari ham yaxshi ko'rib qilgan ko'pgina ishlar bor. Bunday ishlarni sunnat deb aytiladi. Alloh Rasulullohning sunnatlarini juda yaxshi ko'radi. Sunnat amallarini qilganlarga ham ko'p mukofotlar beradi. Hamma biladiki, shayton odamlarning dushmani. U bolalarga zararli ishlarni o'rgatadi. Ularni harom ishlarni qilishga qiziqtiradi. Foydali yo'llardan qaytaradi. Shayton erkak va ayolni aldab do'zaxga olib ketishga harakat qiladi. Alloh va Rasulullohning aytganlarini qilmaslikka buyuradi. Ammo yaxshi odamlar va aqlli bolalar shaytonning aytganini hech ham qilmaydilar. Kimning aytganini qiladilar? Alloh va Rasulullohning aytganlarini qiladilar. Bu dunyoda Rasulullohni yaxshi ko'rgan, u kishiga itoat qilgan inson baxtli insondir. Rasulullohning aytganlarini qilmagan odam esa gunohkor bo'ladi. Uning umri baxtsizlik bilan o'tadi.
qiyomat kuni qattiq azobga qoladi. Alloh asrasin. Biz payg'ambarimizning aytganlarini bajarishga harakat qilamiz. Shuning uchun u kishining hadislarini o'qib, o'rganamiz va amal qilamiz. Endi bu hadisdan olinadigan xulosalarga kelamiz. Bu hadisdan ham 3 xulosa olamiz. Birinchi xulosa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga nimani buyurgan bo'lsalar, o'sha ishni Alloh buyurgan bo'ladi. Rasululloh bizni nimadan qaytargan bo'lsalar, o'sha ishdan Alloh ham qaytargan bo'ladi. Ikkinchi xulosa. Alloh va Rasululloh buyurgan ishlarning hammasi foydali. Ular qaytargan ishlarning hammasi zararlidir. Uchinchi xulosa. Rasulullohning aytganlarini qilgan odamni Alloh jannatga kiritadi. Payg'ambarimizning so'zlarini rad etgan odamni do'zaxga tashlaydi. Alloh hammamizni jannatga kiritib, do'zaxdan omon qilsin. Amin. Mana hurmatli bolajonlar, 3 hadisimiz ham nihoyasiga yetdi. Endi inshaalloh sizlar bilan 4 hadis ustida uchrashguncha xayrlashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. صلوا على من جاءنا بالحق أبادينا وأدانا